Assalomu alaykum aziz Dilrabo singlimizni muxlislari, klientlari, mijozlari, yaxshimisizlar? Men mana ikkinchi marta kelishim. O'tgan safar kelganimda birinchi martasida to'g'risini aytsam rost ham o'ylangandim. Lekin juda ham o'zgarish katta ekan. Chunki men nimadan bildim uni? Syomkaga borsam, voy ona yuzlaringiz o'zgarib qolibdi. Nima qildingiz dedi. Aytdim, yo'q, shunaqa kosmetologga bordim dedim. Shunaqa massajlar oldim, kremlar oldim. Desam, yoqibdi sizga, yuzingiz ozuqalanib dam olibdi dedi. Ana o'rtog'im taklif qildim endi. O'rtoqjon, o'zimizga qaraylik, hech qaramas ekanmiz, uydan oshib, bolalardan oshib deb buni rosa gapirib, qulog'iga uqtirib, o'zimiz uchun bir go'zallik saloniga kiraylik. Bu ayollar baribir o'zi uchun yashash kerak ekan. Bola chaqalarimiz hammasi xudo uchun tinchib, o'zi bilan o'zi ovora. Hozir biz ham o'zimiz bilan o'zi ovora bo'laylik dedimda, bugun mana ajoyib aktrisamiz, go'zal aktrisamiz Madinaxonim G'aziyevani taklif qildim. Bu meni jamalik o'rtog'im. Yaxshilikni, go'zallikni o'rtog'imga ravo ko'rdim. O'rtog'imga ilindim. O'zi o'zbeklarda yaxshi narsa bor, o'zingga yaxshi narsani ravo ko'rsang, do'stingga ham ravo ko'r deydi. Men do'stimga shu go'zallikni ravo ko'rdim. O'zi go'zal, lekin bundan ham go'zal bo'lishni istadim deb o'rtog'im. Ilindim qisqasi. To'g'rimi o'rtog'im? Aytganu, bir mayizda 40 kishi bo'lib yerkan o'rtoqjon. Mana yona bo'lganimizga ham 50 yildan oshibdi. Yarim asr. Onalarimiz opa-singil bo'lishgan. Albatta yaxshilik har bir insonga bir-biriga ulashgan eng katta savob deydi avvalambor. Assalomu alaykum azizlar, opa-singillar, qadrdonlar, hojijonalar. Mana bugun o'rtog'imni, jonajonimni sharofati ila mana yonlariga kelib qo'shildim. Albatta ayol uchun bu go'zal bo'lish, bu Allohimga teng qilaman men. Allohim ham albatta yaxshilikni, go'zallikni yaxshi ko'rgan iloyim mana shu hammanglarga tilaymanki, ayniqsa qizlarim, kelinlarim o'zinglarga qarab, go'zal bo'lib, uyda ham o'zinglarga qaragan holda go'zal kiyimlarni kiyib, xo'jayin kelganda voy assalomu alaykum dadajonisi, yaxshi keldingizmi deb go'zal chiroyli taomlar bilan kutib olsanglar, undanda go'zal bo'ladi. Sizlarni taklif qilamiz mana shu salonimizga. Albatta, go'zallik saloni, ya'ni Dilraboxonning yoniga kelib, o'zinglarga qarab, mazza qilib dam olasizlar. Hamdachi, bu yuzinglarim qanaqadir dam olar ekan, buni sezdim, bittada bilindi. Meni do'stlarim ham o'zimga aytdi. Onajon, qayerga boryapsiz deb kulib qolishdi. Ketyapman deb to'g'ri chaqirib kelib